Har bir aytgan so'zimizning ortida vazn bor. Yoki o'sha aytayotgan so'zimiz bilan biror narsani barpo qilyapmiz, yoki aksincha barbod qilyapmiz. Odam alayhissalomdan beri aytilgan har bir so'z, har bir qilingan ish havoda aylanib yuribdi. Shuning uchun olimlar bo'lgan voqealarni, suhbatlarni o'sha joyda, makonda, biron bir xonada bo'lgan suhbatni qaytadan jonlantirib, yozib olish ustida ishlashmoqda. Va bu ixtiro qilinadigan uskuna bo'lgan suhbatni tarixda ming yillar oldin bo'lgan suhbatni yozib oladi. Va biz uni qaytadan haqiqiy oldimizda bo'layotganday eshitish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu birinchi bosqich. Undan keyingi bosqichda esa bo'lgan voqeani video holatida, haqiqiy tasvir holatida yozib olish ustida ixtiro qilish ustida ishlashmoqda. Va bunga ularni erishishida hech qanday shak shubham yo'q. Chunki 90-yillar edi. Biz 8-9 sinflar bolachalar edik. Bir sinfdoshimiz O'zbekistonga simsiz telefonlar kelar ekan, odamlar telefonda bemalol ko'chada yurib, bir-biri bilan gaplashib yurar ekan deganda rosa ustidan kulganmiz. Chunki simli telefon ham u vaqtda bitta qishloqda bitta yoki ikkita bo'lardi. Mana endi vaqt o'tdi oradan va insonlar bemalol simsiz telefonlarda, mobil telefonlarda bir-birlari bilan suhbatlashib, bir-birlariga videolar jo'natib, bemalol rasmlar jo'natib yurishibdi. Ajab emas, yaqin yillarda ming yillar oldin bo'lgan urushlar, voqealar, suhbatlar, podshalar o'rtasida bo'lgan gap-so'zlarni qaytadan yozib, qaytadan shakllantirib, ularni eshitish va video holatida ko'rish imkoniyatimiz bo'lsa. Mana nima uchun Alloh taolo har bir aytgan so'zingni farishtalarga yozdirib qo'yaman va qiyomat kelganda senga qaytarib ko'rsataman deganini sababi balkim shu. Hattoki biz insonlar Alloh bergan ilm bilan bu bo'lgan voqea hodisalarni ming yillardan keyin ham qaytadan shakllantirib eshitishimiz mumkin. Shunday ekan, biz aytayotgan har bir so'zimizni o'ylab gapirishimiz kerak. O'ylamasligimiz kerakki, men aytdim, qo'ydim, hech kim hech narsa qilmadi, bo'ldi, bu mendan o'chirildi. Vaqti keladi, Alloh taolo u so'zimiz uchun bizga javob berg'izadi. Ulamolarimiz aytishadi, ichingizda yaxshi fikrlarni saqlang. Chunki ular tashqariga amal bo'lib chiqadi. Inson o'yladim, qo'ydim-da, hech narsa qilganim yo'q-ku demasin. Chunki o'ylangan narsa vaqt o'tib rejaga aylanadi, reja esa tashqariga amaliyot bo'lib chiqadi. Va u qilgan amaliyotimiz yoki bizga gunoh yoki savob. Yer ham Allohni bir mahluqoti. Uni bag'rida, uni yuragida o'zini chipi bor, o'zini miyasi bor. Va yer o'zini bag'ridagi insonlar bilan hamohang. 1997-yilda yerni chastotasi, gertsi mutlaqo boshqacha bo'lgan. Oradan 20 yil o'tib, 2017-yilda yerni chastotasi mutlaqo boshqacha urushni boshladi. Har ming yillikda yerni gertsi, chastotasi o'zgaradi. 1997-yilda yerni gertsi 11 gertsi bo'lgan bo'lsa, oradan 20 yil o'tib u 100 gertsini tashkil qildi. Yerni urush gertsiga, o'tish chastotasiga qarab insonlarni fikrlashi, hayotdagi zavq-shavqlari, har xil narsalarga bo'lgan ishtiyoqlari ham o'zgarib boradi. Inson
o'zi qilayotgan amallari bilan o'ziga gerts chastota yig'adi. Agar inson yomon narsalar bilan, negativ bilan shug'ullansa 2,5 gerts. Agar yaxshi narsalar bilan, pozitiv narsalar bilan shug'ullansa 250 gertsgacha olishi mumkin. Agar ma'lum bir hududdagi insonlar faqat pozitiv, yaxshi narsalar bilan shug'ullansalar, u hududdagi energiya yerni gertsidan oshadi va yer u hududda tabiiy falokatlarni yetishtirib chiqarmaydi. Aksincha, u joyga barakotlar yog'ilib, u joydagi insonlar farog'atda yashashadi. Agar aksincha bo'lsa, insonlar faqat negativ bilan shug'ullansa, yomon ishlar bilan shug'ullansalar, ularni gertslari yerni gertsidan kamayib ketadi. Natijada yer o'zini energiyasini bitirib tamom qiladigan, negativlar bilan barbod qiladigan insonlarni barbod qilishni boshlaydi. Tabiiy falokatlar keltirishni boshlaydi. Suv toshqinlari bo'lsin, zilzila bo'lsin, qattiq do'l yomg'irlar bo'lsin, juda ham qattiq shamollar bo'lsin. Shuning uchun har bir bo'layotgan tabiatdagi voqealarda avvallari qadimda ota-bobolarimiz ishqilib rahmat yomg'iri bo'lsin, ishqilib rahmat shamoli bo'lsin deb duo qilishgan. Mana shu ham bir ijobiy gerts. Mana shu tilak insonlarga yaxshilik bo'lsin degan niyat ham bir yaxshilik gertsi. Bu ham o'ziga yarasha yo 100, yo 200, yo 250 gertsni insonlarga taqdim qiladi. Shunday ekan, biz insonlar og'zimizdan chiqayotgan, tilimiz bilan aytayotgan har bir kalima so'z, har bir aytilayotgan gapimizga qayta va qayta ehtiyot bo'lishimiz kerak. Alloh taoloning bir hikmati bor. Siz bir insonga yaxshilik qildingizmi, o'sha insondan bir razillikni sizga ko'rsatib qo'yadi. Bu provokatsiya. Alloh provokatsiya qilib sizni haqiqiy niyatingiz nima bo'lganligini shu yo'li bilan aniqlaydi. Alloh o'zi ichingizda bilib turgan edi, lekin uni o'zingizda amalingiz bilan isbotlashni xohlaydi. Biror kishiga yaxshilik qildingiz, o'sha insondan 1 yil, 2 yil, balki 10 yil o'tib bir yomonlikni ko'rdingiz. Balkim yomonlik hammasidiyu, sizga yomonlik bo'lib tuyuldi. O'shanda sizni ichingizdan chiqadigan har bir so'zingiz sizni amal kitobingizga yoziladi. Sen nomard ekansan, yaxshilikni bilmas ekansan. Senga shuncha yaxshilik qilgandim, javobing shumi degan gap bo'lsa agar, Alloh taolo avvalgi qilgan yaxshiligingizni o'chirib tashlaydi. Qiyomatda bandasi borib, men mana bunday yaxshiliklar qilgandim-ku, qani ular desa, nima uchun qilganding der ekan. Sen uchun qilgandim, jannat berishing uchun, mukofotda jannatga erishishim uchun qilgan edim desa, urushib qolganingda nima deganding? Yaxshilikni bilmas ekansan, yaxshilikka tuprar ekansan deganmiding? Yaxshilik bilishi uchun qilganding. Shuning uchun o'chirdim uni der ekan. Agar inson o'sha yaxshilik qilgan odamidan yomonlik ko'rsa-yu, lekin yo'lida davom etib ketaversa, javob bermasa, inglizchasiga aytganda ignore, javobsiz qoldirgan holda, men yaxshilik qilgan bo'lsam Alloh uchun, Alloh meni jannati bilan siylashi uchun qilgandim. Bo'ldi, men mukofotimni inshaalloh Allohdan olaman, bandasidan emas deb yo'lida davom etadigan bo'lsa, unda Alloh qilgan yaxshiligi haqiqiy meni roziligim uchun bo'lgan ekan deb yozib qo'yar ekan. Va qiyomatda juda ham katta yaxshiliklarni bandasiga berar ekan. Qiyomatda borganda bandasi, ey Alloh, bu tarozing buncha katta der ekan. U tarozining kattaligini ko'rib bandasi qo'rqib ketar ekan. Qanday qilib to'ldiraman buni deb. Shunda Alloh taolay aytar ekan, sen meni rozi qilsang, bitta xurmo bilan bu tarozini to'ldiraman der ekan.
Allohni rozi qilishimiz mana shunday. Alloh fazli keng, karami keng bo'lgan zot. Uni rozi qilish ham oson, uni qahrini keltirish ham oson. Va biz bu narsani juda ham ko'p hollarda tilimizdan chiqadigan oddiygina bitta so'zcha bilan qilamiz. Shuning uchun Alloh taolo biz bandalarni og'zimizdan chiqayotgan, tilimiz bilan so'ylayotgan har bir so'zimizda qayta-qayta o'ylab, oxir oqibatini, bu dunyodagi oqibatlarini, nargi dunyoda Allohni oldida beradigan javobimizni o'ylagan holda gapirishimizni nasib qilsin. Bir so'zimiz bilan boshqa bir bandani qalbini og'ritib qo'yishimizdan Allohni o'zi saqlasin. Chunki Alloh taolo aytadi: "Baytimni obod qilmoqchimisan, bir insonni qalbini obod qil." Bir insonni xursand qilsak, Allohni baytini tavof qilganday bo'lar ekanmiz. Alloh bu yo'lda bizlarga yor va yordamchi bo'lsin. Bergan dunyosini chiroyli yashab o'tishimizda o'zi madadkor bo'lsin. Oxirgi paytda qoshim bo'ysinmaydigan bo'lib qolgan. Yaqa-yaqa o'tlab ketadi. Ularni ovozli holatda, keyingi bosqichda esa ularni video holatda yozib, qaytadan yozib olish ustida ixtirolar qilishmoqda. Orqasidan video zarar yo'q. Sportda yomon etekan-ku. Agar bir o'zim bo'lsam, bilmayman buni. Vasharasini qara uni.